Dumaloq va lotka yoqani oson usulda bichilishini o'rgataman. O'zimiz chizib olgan asos andozadan foydalanib, dumaloq yoqamizni bichishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib bizga yoqa ochiqligi kerak bo'ladi. Biz yoqa ochiqligini 16 cm qilib oldik. Siz o'z xohishingizga qarab yoki kichikroq yoki kattaroq qilib olsangiz bo'ladi. Belgilab olgan nuqtamizdan to'g'ri chiziq chizib olamiz. Bu yoq tarafdan ham to'g'ri chiziq chizib olamiz. Shunaqa liniykadan foydalanib yoqamizni chiroyli qilib chizib olamiz. Yoqamiz juda ham chiroyli, idealni chiqadi. Mana dumaloq yoqamiz tayyor. O'zingiz ko'rib baho bering. Lotka yoqamizni bichish uchun birinchi bo'lib yelkamizdan 5 cm belgilab olamiz. Lotka yoqada yelka kichikroq bo'ladi. Biz 5 cm qildik. Siz bundan kattaroq yoki kichikroq qilsangiz bo'ladi. Bo'yin o'yinda ochiqligini 8 cm qilamiz va nuqta belgilab nuqtalarimizni birlashtiramiz. Agar mijozingiz bundan ochiqroq lotka xolasa, siz bundan ochiqroq qilib chizsangiz ham juda ham chiroyli chiqadi. Lotka yoqamiz shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Foydali bo'lgan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'ying. Istoriyalarimda ham foydali ma'lumotlar bilan bo'lishib boraman.